Hammaga salom. O'zbekiston va Argentina terma jamoalari o'rtasidagi o'rtoqlik o'yini Paxtakor markaziy stadionda bo'lib o'tadi hozir. Demak, Lionel Messi boshchiligidagi O'zbekiston terma jamoasi Paxtakorga tashrif buyurgan. Toshkentda. PES21 o'yinida kompyuterda o'ynaymiz. Ko'rib turganingizdek, Paxtakor stadioni. PES21 yo'q, lekin patch o'rnatganmiz. Pas, noto'g'ri. Paredes. Otamendi. Akunya. Yaxshi. Mantel. Messi. De Paul. Amaldagi Amerika Kubogi g'oliblari Argentina terma jamoasi. La Chelsea'da. Hozir egallab olishdi Paredes. Yaxshi, to'pni qaytardik. Sayfiyev. Yaxshi. Top Hamdanov'da. Zarba. Yo, o'xshamay qoldi. Messi'den topu alıp koyuldu. Talaşma, talaşma. Yok. Maşarif yetip gelmedi. Emiliano Martinez'de top. Messi. Di Maria. Lautaro. Ulaoy. Ochirib berildi. Va hozir De Paul. Yaxshi zarba bergan edi. Noaniq. De Paul, Messi. De Paul. Burçak topu. Tez. Uxlab qoldim bir Glovoyda. Va yana Glovoy. Jon Mitidi bunlar. Birinchida ham to'liq ustunlik Argentinada. Birinchida ham tugadi bo'ldi. Demek hozir tanaffus. Argentina 6'da zarba yoruldu. Bize bitti. İkinci tane vaziyette uğurlaş gerek indi. Lautaro, Messi, German Pazzella, Rodrigo de Paul. O koyduk. İskenderif'te top. Yetip gel oladı mı? Yok. Emiliano Martinez, Di Maria, Acuña. Di Maria, La Celsa. Yapış. Va hozir xavfli zarba. Anhel Karia maydonga tushmoqda. Yaxshi.
Hücum. Va, hozir. Vaziyatdan foydalana olmaganimizni qaranglar. Hücumlarni kuchaytirdik. Va gol! Gol! Shomurodov super super zarba berdi hozir. Golga e'tibor bering. Ekstra klass. Yaxshi. Hujumni boramoqdamiz. Hozir Shomurodov o'tkazib yubordi to'pni. Montiel, Martinez hujumga yetkazib berdi. To'p bizda. Oldirdik. Zarba! Az kaldı hazır. Lautaro'da gol bo'lishi mumkin. Burchak topu yana. Oldin yetkazib berildi. Messi. Ketma ket zarbalar. Paredes yetkazib beradi. Yana zarba. Umuman bugün Argentinani ko'rmas ekan. Ko'p zarba berishdi. Ustunlik ularda, lekin natija biz tomonda. Oldinga boramiz. Uning passi qara. Bo'ldi, o'yin tugadi. Yuttuk amallab. 1-0. Xayr, salomat bo'ling.